Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda biz sizlar bilan PUBG Mobile'ga va nihoyat 4.2 versiyaga yangilanishi chiqdi. Shuni qanday qilib hammadan birinchi yangilashni o'rganib olamiz va keyingi sezonimizda yo'lbarsli 416 qaytib turadi. Kuni o'zgardi, qachon qaytishini, aniq qaytishini bilib olamiz. Sariq tillo keysimiz bor, otini aytolmayman. O'sha keysimizga qo'shiladigan qurolni ko'rib chiqamiz va keyingi sezonimizda qo'shiladigan A17 Royal Passimizni birinchi RPdan 100 RPgacha bo'lgan barcha sovg'alarni ko'rib chiqamiz. Xullas, videomiz ma'lumotlarga boy bo'ladi. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Biz videoni boshlaymiz. I with a gang, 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 gang. Niggas gon' swoop. Я приму статью, money. Xo'p, bo'lmasam birinchi bo'lib qanday qilib 4.2 versiyaga yangilashni o'rganib olamiz. Eslatib o'taman, ushbu yangilash usuli faqatgina Android telefonlari uchun xolos. iPhone telefoningiz bo'lsa, iPhonega yangilanish ertaga 15:30 dan keyin yangilanish hammaga bittada keladi. iPhone'dagilar bir kun kech yuradi, Androiddagilar bir kun vaqtli yangilashlari mumkin. Xullas, birinchi qiladigan ishimiz Telegram kanalimizga kirishlaring kerak bo'ladi. Telegramdan Sardor Gang deb qidirsalaring chiqadi. Галочка si bor tasdiqlangan kanal. Kirasizlar va qadalgan xabarda mana shu PUBG Mobile Global Turu 2 yangilanish fayli bor. Ustiga bosasizlar va yuklaysizlar xolos. Yuklagandan keyin ustiga bosamiz va telefonimiz paketni aniqlaydi va o'zi so'raydi. PUBG Mobile yangilamoqchimisiz deydi. Albatta yangilash tugmasini bosamiz va Turu 2 versiyaga bemalol yangilab olishimiz mumkin. Mana PUBG Mobile'imiz Turu 2 ga aylanib qoldi. Endi esa PUBG Mobile'ga kiramiz, ba'zi bir grafika narsalarni загрузка qilamiz, yuklab olamiz va qarabmizki, bo'ldi, biz akkauntimiz уже, ya'ni telefonimiz Turu 2 versiyaga yangilandi. Bemalol yangi o'simliklar dunyosidagi rejimda o'ynashimiz mumkin. 4.2 versiyaga yangilashni o'rganib oldik. Endi esa 4.2 versiyamizdagi yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu albatta yangi rejimimiz Erangel Livik Sanuk kartasiga qo'shilgan. Yangilab bemalol o'ynab olishlaring mumkin. Mana bu joyda ham yangi rejimimiz haqida ma'lumotlar bor. Mana kirasizlar, missiyalarni bajarib, mana bu yerda kiyikka va mana qanotlarga skinlarni olsalaring bo'ladi va smok uchun ham pushti skin bor. Keyingisi mana bu joyimizda arqa fon bor. Kimga yangi arqa fon qiziq bo'lsa, mana shu yerda har doimgidek sotib olishlari mumkin. Mana bunaqa тематический narsalarni ham qo'shib qo'yishgan. Keyingi yangiligimiz достижение missiyasi. Yangi rejimimiz uchun ikkita yangi достижение missiyasi qo'shilgan. Birinchisi yurak daraxti rezonansi deb qo'ygan ekan. Buni bajarish juda ham oson. Bundan oldingi videoda portal bor. Portalga kirsalaring deganman. Maxsus qobiliyat olasizlar. Xuddi o'sha portalga ikki marta kirasizlar. Bu degani ikkita match, ya'ni ikkita Erangilda ikki marta kirasizlar, bo'ldi. Tamom, missiyani bajarasizlar, ikkita klassik keys olasizlar. Keyingisi tozalash yakuni ekan. Bunda maxsus eventga tushib 5 ta odamni o'ldirasizlar. Chayonda ikki marta minasizlar chaqirib va maxsus zaharli gullar bor xaritamizda, o'sha gullarni ikki marta o'ldirsak bo'ldi ekan. Ikkita keys va 30 ta достижение ochkosini olamiz. Keyingi yangiligimiz esa personajimiz ustidagi ultimate va buni 416 qachon qaytish haqidagi ma'lumot. Bundan oldingi videoyimda 27 yanvar degandim, yanvar oyini oxiridagi ruletkada degandim. Afsuski, bu xato bo'lib chiqdi. Aniq qaytardi, lekin qaysi kuni qaytishi noma'lum edi. Va nihoyat bu ham aniq bo'ldi, sababi 4.2 versiya keldi. Разработчик lar bu ma'lumotni berdi. Xo'p, buni bilish uchun mana bu kolleksiya joyiga kiraman. G'aznaga o'taman. Va mana bu yerda mana ko'rishlaring mumkin, 44 kun qoldi deyapti. Mana shu ultimateimiz mana shu joyda qaytadi. 44 kun, ya'ni 20 fevral kuni yangi M416 olovli M416 li ruletkamiz qo'shiladi o'yinga. 20 fevral ekan. O'shanda обмен bo'limida aynan mana shu yo'lbarsli M416miz ham qaytadi. Xohlaganlar yo'lbarslikni, xohlaganlar o'sha yangi 416 ni olishlari mumkin bo'larkan. Yaxshi qilishibdi. Kristal yig'asizlar va o'zlaringga yoqqanini tanlab olsalaring bo'ladi. Mana bu 27 yanvardagi ruletkamizda esa QBZli mana bu tutunli nurlanish deb nomlangan ultimate kostyumimiz qaytarkan. Mana bunga poza ham qo'shib qo'yishgan. Yo'q edi bunaqa maxsus turishi va bularga ham qo'shib qo'yishibdi. Mana QBZ bilan ajoyib ko'rinishda turadi. Bemalol o'zlaring kirib ko'rishlaring mumkin yoki sizlarda bu kostyum bo'lsa ham mana ko'rsalaring bo'ladi. Xullas, mana shu ultimate yanvar oyida, ya'ni 27 yanvar kuni qaytadi. 20 fevralda esa mana shu 416 qaytarkan. Ming bor uzr, xato ma'lumot berganim uchun. Ko'pchilik shunga qarab ish qilgan bo'lsa kerak. Ну, bu safar mana to'g'irlab ketdim. Endi esa ko'pchilikni qiziqtirgan sariq keys ma'lumotlariga o'tamiz. Sariq keysimiz bu mana bu yerda mana turibdi. Mana shu keys haqida gaplashib o'tamiz. Qachon qo'shiladi va qaysi qurol qaytadi? Bu keysimiz mana bu tanlash omad chambaragi bor. Selection Lucky Spin tugasa, o'rniga qo'shiladi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 21 yanvar kuni, bu 20 kuni tugaydi. 21 yanvar kuni yangi o'sha sariq keys qo'shiladi. Unda esa, afsuski, уже bundan oldingi sariq keyslar qaytgan AWM skinini yana qaytarishar ekan. Уже M16 A4 ham ikki marta qaytarishganda premium keysda, bu safar mana Dala qo'mondoni deb nomlangan AWMni keyingi o'sha sariq keysimizda qaytarishar ekan. Hozircha o'yin ma'lumotlarini ichida aynan mana shu skin turibdi. Ya'ni shu skin qaytadi degan ma'lumot bor. Yana разработчик lar o'zgartirib, mani yolg'onchiga chiqarib qo'yishi mumkin, lekin o'yin ma'lumotlarini ichida bu 100% hozircha tasdiqlangan. Aynan mana shu skin qo'shilishi kerak. 21 yanvar kuni o'sha sariq keysda shuni qo'lga kirita olasizlar. Bu уже qaytgan, aytganimdek, ko'rinishi chiroyli, eng zo'r oldiviy AWMlardan bittasi edi. Kelchati ham chiroyli, mana o'zini paytiga zo'r edi va bunga mana dushmanga tegsa chiqadigan effekt ham qo'shib qo'yishibdi. Yo'q edi adashmasam. Mana qaytayotgani munosabati bilan qo'shib qo'yishibdi va bunaqangi emotsiyasi ham bor, ya'ni match tugagandan keyin sheriklarimiz oldida bunaqangi emotsiya qilamiz. MVP bo'lsak ham juda ham zo'r ko'rinadi. Xullas, mana shu AWM skinini 21 yanvar kuni sariq keysda qo'lga kirita olasiz. Bir tomondan ikkinchi marta qaytayotgani zo'r, chunki уже bu skin sizda bo'lsa, 3 ta material qo'lga kiritasiz, 2-3 marta tushib bersa, yanada ko'proq material qo'lga kirita olasiz. Agarda bu skin sizda yo'q bo'lsa, kolleksiyangizga yangi skin bo'ladi. Manimcha, разработчик larni bu logikasi ham bir tomondan yaxshi. Nima deysiz? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi yana bir ajoyib yangiligimiz Turu 2 emas, Turu 3 versiyamizga bog'liq, ya'ni mart oyi yoki aprel oyida Shoot skini yana qaytadi. M416 Shoot bor, ko'pchilik biladi. Mana shu qaytyapti va bu qaytayotgani munosabat bilan mana bunaqa qurolni animatsiyasini qo'shishibdi, qaranglar. Chiroyliligini qaranglar. Shootni qo'limizga olganimizda ham bunaqa animatsiya bo'ladi. Vau! Bu narsa даже Ледник da ham yo'q, Ледник ka qo'shishmagan. Manimcha, qachondir Ледник ni qanaqadir yo'l bilan qaytarishmoqchi bo'lishsa, ya'ni klassik keys emas, qanaqadir yo'l bilan qaytarishmoqchi bo'lishsa, o'shanda mana bu joyga animatsiya qo'shishsa kerak. Просто effekti bor xolos. Bechora Ледник imizni. Shootimizga esa bunaqangi qo'lga olish animatsiyasi qo'shishyapti. Vau! Уже eng zo'r qurollardan bittasi edi va shunaqa bo'lib qolar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Chiroyliligini qaranglar va bu bilan birgalikda Skyrail Shoot ham qaytadi. Unga hech balo qo'shishmagan. M762 Shoot ham bor. Bunga dushmanga tegsa chiqadigan effekt qo'shishibdi. Ko'rinishi просто мусор. Xullas, bular ham qaytar ekan. O'sha katta ehtimol bilan mart va aprel oyida, aniq sanasini bilmayman. Qaytganda mana shu 416 ni ham tushirib olishlaring mumkin. Xullas, keyingi sezonimiz va keyingi sezonimizda 416 lar вообще hammasi qaytyapti xullas. Mazza bo'ladi, mazza qilib donat qilib, xohlagan 416 ingizni o'ynayverishingiz mumkin bo'ladi. Nimaga bularni qaytaryapti? Sababi akkaunt savdolarni o'sha savdosini buzish uchun, odamlar o'sha mashinalarga aldanib qolmasligi uchun shunaqangi eski-eski skinlarni qaytarib, o'zingizni akkauntingizga tushirib olishingizni xohlayapti разработчик lar. Endi esa Royal Pass ma'lumotlariga o'tamiz. A17 Royal Passimiz o'yinga 11 yanvar kuni ertalab soat 7:00 da qo'shiladi. O'sha payt bemalol Royal Pass sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasam, Royal Passimizni birinchi RPSdagi sovg'asiga o'tamiz. Birinchi RPSda qiz bolalarga mos mana shunaqangi yashil rangdagi kostyumni qo'lga kiritamiz ekan. Bosh kiyim va kostyum birinchi RPda beriladi. Endi oddiy o'sha легендарный kostyum, qanaqadir vau deydigan holat yo'q. Keyingisi 10 RPda Kamon uchun mana shunaqangi легендарный skinni qo'lga kiritamiz va nihoyat Kamonga ham chiroyli mana o'simlikli skinimiz bo'lar ekan. Keyingisi 15 RPda samolyot uchun mana shunaqangi noodatiy, yangi rejimimizga mos bo'lgan chiroyli skinni qo'lga kiritamiz. Ko'rinishi yomon emas. 30 RPda esa MK12 qurol uchun mana shunaqangi легендарный skinni qo'lga kiritamiz. To'g'risi, mana shu qurolga ham skin berib zeriktirib yubordi. Uncha-muncha odam bu qurolni umuman o'ynamaydi. Nima ham deymiz, разработчик larning fikri shunaqa ekan. 40 RPda esa мифический kostyum va bosh kiyimni qo'lga kiritamiz. Bu kostyumimiz o'g'il bola personajga mos qilib yasalgan. Mana ko'rinishini ko'rishlaring mumkin. Anohra X kostyumiga o'xshab ketadi. O'sha AliExpress varianti desak ham bo'laveradi. 50 RPimizda esa DP qurol uchun kuchaytiriladigan mana shu skinni qo'lga kiritamiz. Ko'rinishi yomon emas. Kuchayganda o'sha mana 100 RPni qo'lidagi skinda ko'rishimiz mumkin. Mana shunaqa tarzda bo'ladi. Kilchati ham mana noodatiy chiroyli va nihoyat DPga ham kilchatingiz bo'lmasa, olib. Arzonga, kam materialga killchat qilib olsangiz bo'ladi. Keyingisi 55 RP da FAMAS uchun легендарный skinni qo'lga kiritamiz ekan, ko'rinishi yomon emas. 60 RP da ryukzagimiz ham chiroyli, binafsha rangda чётко qilib yasalgan. 65 RP da esa аватарка, ramka va ryukzak uchun o'sha osilchoq qo'lga kiritamiz. 70 RP da mana bu ikkita o'rindiqli mototsikl bo'lishi ham mumkin va mana bu Scorpion, ya'ni chayon uchun yangi rejimimizni skini bo'lishi mumkin. Manimcha, ikkalasi ham Royal Passda bo'ladi. Xullas, mana shunaqa ikkita transportga ikki xil skinni qo'lga kiritamiz. Keyingisi 90 RP, 90 RP da Uzi uchun mana shunaqangi легендарный ko'k rangda chiroyli skinni olamiz ekan, ko'rinishi yomon emas. Manimcha, 100 RP ni kostyumiga ham mos tushadi. Va nihoyat 100 RP ni мифический kostyumi qiz bola personajga mos qilib yasalgan, tulkimi, mushukmi, bilmadim. Xullas, mana shunaqangi kostyumni qo'lga kiritamiz. Orqasida xilpiradigan joyi ham bor va rangi o'zgaradi. O'ta ochiq-sochiq qilib tashlashgan bu kostyumni bundan oldingi videoda ham ko'rib chiqqandik. Xullas, mana shu 100 RP ni kostyumi. Qalay, A17 Royal Pass skinlari sizga yoqdimi yoki yo'q? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Xullas, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Videomizda biz sizlar bilan birgalikda PUBG Mobile'da qanday qilib 4.2 versiyaga yangilashdi va 4.2 versiyamizda qo'shilgan ba'zi o'zgarishlarni ko'rib chiqdik. Video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlar bilan Sardorgan kanali bo'ldi. Hammaga omad, doimo birinchi o'rinni olib yuringlar.